Grantda o'qiyman, o'qishni ko'chirganimdan keyin kontrakt bo'lib qolmaymanmi? Deb berilmoqda. O'qishning barcha shakllari bo'yicha oliy ta'limning mos va turdosh yo'nalishlari hamda mos mutaxassisliklari bo'yicha davlat grantlari o'rinlariga ko'chirishga faqat davlat grantlari asosida tahsil olgan talabalar arizasiga ko'ra oliy ta'lim muassasalarida tegishli o'quv yilidagi qabul qilish kvotalarida belgilangan davlat grantlarining soni doirasida ruxsat etiladi. Ya'ni, agar o'tma yo'nalishlari uchun ajratilgan bo'sh grant o'rni bo'lsa, ta'lim muassasasidagi vaziyatdan kelib chiqib, talabaga grant asosida o'qishni ko'chirishga ruxsat berilishi mumkin. Ko'zi ojiz va nogironligi bor talabalarga esa grant asosida o'qishni ko'chirishga ruxsat beriladi.